Kelarim. Kobalt 2023 propan gazlarni qo'yib bo'lganman 65 tali deyapti. Zevs akalar, Svet bilasizlar. 3500 dollar yurgan avtomashina. İdeal holatda endi. Uh, propan pakaleniya makin. Maladis. Balonlar ukan deganlarga balonlarni ko'rib turibsizlar holatini, tonirovkalar qilingan do'stlar. Orqa tomonlari chukam deganlarga orqa tomonlarini ana sizlarga holatlari. Bemol murojaat qilaverasizlar do'stlar. Va bu tomondan ko'rinish choq qismlari salon ukam deganlarga pollar akalar propan qo'yilgan choq tomonlardan ham ko'rinishlari holati. Nech pul edi aka bu? 12600 kam bor. Variant barter. Barter bor, variant yo'q. Bozor qancha qilyapti? Barter bor, variant yo'q. 12 ni tepasi so'rashyapti do'stlar, murojaat qilasiz. Telefon nomeringiz? 93 50 10 10. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Jigarlar telefon qilib olib ketaveramiz. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskaya, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Xo'p akalar, Qo'qon mashina bozori kelganmiz. Xudo xohlasa bugun chorshanba hafta kuniga sizlarga Nexia 1, Nexia 2 larni o'zini egalaridan ko'proq ko'rsatganman. Bemalol ko'rasizlar. 2009 bor, 13 bor akalar, 15 bor. Keyin 2015-yil ishlab chiqarilgan, bor yo'q 500 km yurgan do'stlar, Nexia 2 oppoq 1.6 kansini ko'rganman. O'ta go'zal mashina akalar, bemalol o'tib kirib ko'rsangiz bo'laveradi. Saqlangan changlari bilan. Lekin 99-yil ishlab chiqarilgan mashinalar bor, Nexia 1lar aka. Ularni ham sizlarga e'tiboringizga havola qilamiz. Har doimdek kanalga obuna bo'lamiz. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasin aka. 600-700 mingga qarab, 600 mingga qarab ketyapmiz. Uzrman, 534 ming tegdi kechqurun. Hozir qancha bo'ldi bilmadim. 700 ming, 600 mingga qarab ketyapmiz. Shuning uchun obязательно kanalga obuna bo'linglar akalar. Yangi yilgacha hech bo'lmasa bir 555 mingta qilmoqchiman. Bo'lmasa 600 mingta. Shuning uchun bir-birimizni qo'llab-quvvatlab like bossak juda ham xursand bo'lamiz. Rahmat hamilarga, o'zlaringiz tuqilar sog'liq birinchi o'rinda qolgan hamma narsa topiladi. Sog' bo'linglar aka, like bosib qo'yinglar. Biz navbatdagi katta aksiyamizni boshladik. Ushbu aksiyamiz yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon, jannatim onam hamda Ka'batulloh maktabidagi ushbu sovg'alarimizni o'z yaqinlaringiz uchun buyurtma bering. Ularni xursand qilish bilan bir qatorda Qur'oni Karim o'qitib, savoblariga ham sherik bo'ling. Ushbu navolarimiz ichida Qur'oni Karim, tasbehi, Zamzam suvi, mushkambar, yumshoqqina bo'lgan joy namozlari hamda bir qancha qo'shimcha mahsulotlari mavjud. Asosiysi bu go'zal sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Inshaalloh sizni uyingizgacha yetkazib beramiz. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadovoz desangiz vadovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ni hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinalar ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Do'stlarim, Qo'qon mashina bozoridamiz. Ko'rasizlar sizlarga hozir Nexia qator turibman. Soat akalar 9 ni ko'rsatmoqda. Bugun hafta kuniga chorshanba. Bemalol akalar kelinglar Qo'qonda bozor akalar. Mana shu Nexia 3 hozir so'rayman. Aka buni qo'shib qo'yim reklamaga. Reklamaga qo'shib qo'yim. Mahmudjon siz YouTube'dan chiqadi o'sha kanalga. Shart emasmi? Yili nechchi buni? 20. Buluchi. Oxiri topchisida. Bo'ldi, bozoringiz bersin. 2020 do'stlar 10200 ekan. Telefon nomer shart emas ukam deyapti. Ruxsat bermadi, shuning uchun olmadim aka. Buni chakalar qo'shib qo'yaymi? Reklamaga. Puli qancha buni? Oldidagini qo'shavering. 9 aka. Puluchi puli.
Yo, özüm için sorup koymakçıman, özüm ben başına makçıman malum. 4000. Böldü, şuna kadar tamam. Böldü, 4000 eken ekeler. Onu hafta salon eken, valla desin. Ha, adamlar gelin hayransın. Özüm için sorayım ben istemem. Yok dedi eker, o sanmaz bizge, körüp durup sizler eker. Cancanız gibi ya, bu çeki. Bunu çeki koşup bir reklama gel, Volkswagen'de. Netçi bu neyle? Caddy mi bu? Caddy. 2020 yılında çıkarılan Volkswagen Caddy eker. Görüşler mümkün mokri svette. Hafta maşını balonları 15 razmer 195 65 eken. Yürgeni kraskası ne kadar eke bunu? Kraska tozda eke. Yürgeni çi? Yürgeni ben çapağım. Yürgeni 23 yarım. 23. Ama prava ne kadar kategori askeri bunge? Kadi prava. Ya B mi ya B ise mi? B bu fikir mi? Bana salonlar odası. Görür asıl. Ama Nexia hayda gelinler mini bir uğra mı? Mini bir uğra atken B hicalat. Teknik hal attı kemçilik yok ha? Ya. Hemen yok ki cevap. Motor hadi böyle cevap cevap da ki. Qayerdagi mashina? Bu nima? Qo'qondiki. Qo'qonning mashinasi. Pulini qancha deyapsizlar? 32000 nami shu beradi. 32000 kami bor. Variantga, barterga, bankga. Barterga bor. Aha. Bankga mayli qilib beraveraman. Bozor qancha qilyapti bozor? Bozor hali qilishgan yo'q hozircha. Bo'ldi aka, telefon nomeringiz nechchi? 90li? 059. 059. 75-11. Dostlar, Volkswagen Caddy sorgan birodarlarimizga olib ketishlari mumkin. Mana avtomashina sizlarga ko'rinishlar. Ha? Caddy Max. Caddy Max, ha? Bo'laveradi. Barter bormi deb o'ylagan? Mashinalarga? Ko'ramiz. Bor aka, telefon qilib olib ketaverasiz hozirgi nomerga. Uchishib. Yili nechchi? Kraskachi. Top toza. Yurgani qancha? 400 ming yurgan kraskasi top toza. Motor, hadavoy, korobkalar joy-joyda. Akalar, kraskasi toza Nexia 1 dan akalar. Ko'rishlar mumkin 2001 ekan. 400 ming yurgan ekan. Motorlarimiz tramblyor motor. Konditsionerlarini ko'rib turibsizlar, joy-joyda. Metan gazlari bor do'stlar. Padraniklari ham ana sizlarga holati, chok qismlari, motor. Dog'la sukan behijolat demoqda. Balonlari mana akalar. Bitta ko'rib bahosini berasizlar. Orqa tomon ko'rinishlari, oldi tomon ko'rinishlari linonim qilingan. Afshipka ko'tarib tushirgichlar, tarpetka do'stlar, rullarni ko'ringlar. Ichki salon, patalki, stoykalar ro'kam deganlarga stoyka holatlari murojaat qilasizlar akalar. Unda bu tomondan ham ko'rinishi. Benzin gaz yuradimi aka bu? Ha, yuradi. Benzin gaz yuradi. Orqa tomonlari ichida sitganlarga mana do'stlar. Poli endi ochilmayapti bagaj aka. Keyinchalik o'zlar bir ko'rib qo'yasizlar. Qancha buni narxi aka? 5.5 bor. 5.5 kami bor. Variantga berasizmi? Yo, variant yo'q. 2001. Barter bankchi. Oy, ey. Tex pasportlar mana shu yerda ekan o'zi. Buni suv o'tib ketibdi, yaga qarab qo'ying. Quyoshga qo'yib qo'ying, qurib qolar. Bozor qildimi bozor? Bozor qildi aka. Nech pul? 48. 48 qildi beraman. Telefon nomer. Telefon nomer. Aha. 90lik. 90lik. 91lik. 91lik. 200. 200. 27. 27. 06. 06 jigarlar. Molim bor, qo'yim bor deganlarga sarpol arzaniyasi bor. Aha. Kelishaveramiz aka. Kelishaveramiz. Bemalol telefon qilasizlar. Yili 2001 kraska. Toza sizlarga. Nexia 1 ko'rsatdi. Murojaat qilinglar. Buchi. Bo'ldi. Telefon qilib olib ketinglar akalar. 96 yil ishlab chiqarilgan sizlarga Nexia bar. Bitta ikkita joyda bor ekan demoqda. Avtomashina mana sizlarga motorlari tramblyor motor. Gazlarini ko'rib turibsizlar holatini. Aka u sitrlari qanaqa u sitrlari? Yechilganmi, yechilmagan? Hamma o'radimi? Hamma o'radimi? Hamma urilmagan. Motorda rasvodlari yo'q. Motor hadavoy yaqinda bo'ldi, bir oy. Motor hadavoy yaqinda bo'ldi do'stlar, bir oy bo'ldi. Padraniklarimiz mana sizlarga ko'rinishlari holati, chaq qismlari murojaat qilasizlar do'stlar. Bemalol telefon qilinglar. Va balonlari yanarga balonlar. Benzin gaz? Yo'q, hozir benzinmi? Benzinda ham yuradi, metan gazlari ham bor. Muammosi yo'q aka.
Salonlarımız hani görüp duruşlar mümkün. Renault'un polo, Sidney, Bar. Qayerdagi mashina ki? Marg'ilon kombinat. Orqaga tonirovka qilib qo'ygan. Salonlari do'stlar mana holatlari ko'rinishi. Batalki qismlari. Mutaman do'stlar eshiklari mana pastki ko'rinish qismlari. Orqa tomonlari spoilerlar ko'rib turibsizlar holatini. Mana qarpollar. Ha, bu tomondan ko'rinishi. Choklar. Aha. Qancha buni narxi aka? 4000 kam bor. Variantga berasizmi? Bozor qancha qilyan? 3600 qipti bozor do'stlar, berilmadi. 4000 kami bor. Nomeringiz? 232 16 33. 90? 90lik 232 16 33. Akalar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib, olib ketamiz, murojaat qilinglar. Buni chakalar qo'shib qo'yaymi? Changlari bilan ekan, 15 ekan. He. Buni qaranglar, changlari nakalar. Yaxshi so'z yo'q. 2015-yil ishlab chiqarilgan mashina. Changlari bilan billa sizlarga. Bonus mo'mini qaranglar, ichlari nakalar. Ichki ko'rinishlari, gap so'zi. Orqa tomonchi Mahmudjon akam deganlarga qaranglar mo'. Yehi. Amak, buni yurgani qancha? 500 km. 500 km? 500 km yurgan. Pulichi puli. 12000 kami bor, akalar. Salondan to'g'ri uyga shu bo'yicha do'stlar, umuman minilmagan. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. 977 1240 do'stlar. Eng puli bu bo'lganda 15 akalar. Mana sizlarga. Gap so'z yo'q, murojaat qilib olib ketaverasizlar jigarlar. Umuman. Changlari bilan. Mokriga qiziqqan akalarimizga. Xo'p, yili 10 necha aka bu? 2015-yil ishlab chiqarilgan Mokri Svetda Nexia 2 akalar. Bu ham 1.6 motor, luks konditsioner. Konditsionerlari ishlaydi aka. Kraska qanaqa? Top toza. Yurganichi? 110 000 yurgan, halol kraskasi top toza do'stlar. Motorlarimiz 1.6, podraniklarni ham ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Murojaat qilaverasizlar akalar. Aka, motor xadavoy korobka qanaqa? Motor xadavoy korobka yaxshi aka. Motor xadavoy korobkalari yaxshi. Chiqimi yo'q. Podraniklari ko'ryapsizlar do'stlar. Choklarini ham ko'rib turibsizlar holatini. Xo'p, mashinada umuman kamchilik yo'q. Kamchilik yo'q. Oladi, minadi. Oladi do'stlar, minadi, kamchiliklarimiz yo'q, balonlarni ko'rib turibsizlar holatlarini. Benzin gaz yuraveradi aka. Benzin gaz, bezat gaz. Tonirovka qilingan. Salonlarimiz mana do'stlar, sizlarga luks salon linonim qilingan, poliklari bor, sideniya bor, ichki salon, patalki qismlar do'stlar. Avtomashina bu tomonlarini mana ko'rinishlari, holatlari. Bemalol ko'rishlari mumkin do'stlar. Ideal holatdagi Nexia 2 so'raganlarga yurgan ham aka 100 mingdan sal oshiqroq. Metan gazi bor, temir metan aka? Ha, metanlari bor. Orqalari mana do'stlar, ko'rinishlari, holati. Nech pul deyapsiz buni? 8300 akalar, kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Bank bor, barter yo'lichi devoga. Barter bor. Barter bor do'stlar. Bozor qancha qilyapti? So'rashyapti. Telefon nomeringiz. Telefon nomeringiz. 90lik. Aha. 266 51 51. 7600 qitta agar berilmayapti, hozirgi 51 51 nomeriga murojaat qilsangiz, chiroyli qilib kelishtirib beramiz, muammosi yo'q. Murojaat qilaveringlar akalar. Bemalol telefon qilishlari mumkin. Bo'ldiga bozoringiz bersin. Yillari shittalar, ma'lumotim bilaman, olavering. Nechchi buni yili? 98. 98 ekan do'stlar. Bu ham trambulyor motor. Ko'pchilik yaxshi ko'radigan motordan do'stlar. Qanaqa aka kaltaklari? Aka, shiridigi, ustponli asujit. Asujit, usitirichi, usitiri. Xabaringiz yo'qmi, bormi? O'ziniki. Usitir o'ziniki ekan. Motorlarimiz trambulyor motor o'rtoqlar. Nimalari yo'q aka, rasodlari yo'q. Hadavoy korobkalari qanaqa? Balonlari do'stlar, charm hum. Sa ma'lumotini bilaman deyapsiz-ku. Ma'lumotlarini bilaman deyapsiz. Orqa tomon. Stoykalar. Aha. Va akalar, polini ham hozir sizlarga bitta ko'rsataman. Ochilsa agar, ochilmaydi ekan menimcha akalar.
antennalarini qildilar. Buni orqa tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Qancha buni narxi aka? 5,5 ming kami bor akalar. Variant barter bank berilami faqat naqdmi? Xabaringiz yo'q. 5500 kami bor. Telefon nomeri necha uni akangizni do'sti? Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi aka, gap yo'q. Bu do'stlar oppoqdan 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Xo'p, balonlari nazarga ko'rinishi. Kraska qanaqa aka? Top toza. Yurganichi? 167 ming yurgan, kraskasi top toza, rangi oppoq, Nexia 2. Avtomashina mana sizlarga. Salonlari yurganichi, yurgan aka? 167 ming yurgan do'stlarim. Orqa ochilami? Ham yo'q do'stlar, qilingan ekan. Ko'rishar mumkin mana sizlarga. Stoykalar akalar, tonirovkalar qilingan orqa tomoniga. Mejkapodlari ham bor ekan do'stlarim. Bu tomondan ko'rinishi, holati, salon eshiklarimiz ham ko'rib turibsizlar. Tonirovkalar qilingan. Murojaat qilaverasiz. Sons gibrid motor, konditsionerlari bor do'stlar. Bemol, bu tomondan ko'rinishlari, choklari, holati. Motor xadavoy korobka bexijolat, hamma yo'q qilingan do'stlar, bexijolat murojaat qilinglar. Nech pul bu aka? 8500 dan ozgina o'tib beramiz. Variant barter bank. Banki bor. Atak qolganini naqdga gaplashaveramiz. Bozor qancha qilyapti? So'raveradi. Telefon nomeringiz? 91. Aha. 364 97. Bo'ldi. Bu ham sizdanmi? Yili nechchi buni? Bu do'stlar 10 uch ekan. Hop, kraskasi qayerda aka buni? Kraskasi laki bor. Laki bor. Yurgani qancha? 350 ming tablo. 350 ming bormagan. Anaqa almashgan. Tablosi almashgan. Tablosi almashgan. Atak mashina 350 ming yurmagan-a? Akar, nimachi, motor, xadavoy, korobka. Yangi aka, balonlari bo'lsa, tuqqanki balonlari yangi. Balonlari mana do'stlar, yangi ekan. Xadavoylar qilingan. Motorda rasxoti yo'q. Motorda rasxotlari yo'q ekan do'stlarim. Avtomashinani ko'ryapsizlar, mejikal budlari, tonirovka orqa tomonga do'stlarim. Salonlari mana ukam deganlarga, salon qismlari, ichki salon, orqa tomon, rullarga gidravlika. Polini bitta ko'rsatib qo'y. Akalarim, sizlarga pollarini. Xo'p, mana orqa tomondan ko'rinishlari, choq qismlari, bu tomondan ham holati. Xo'p, poli chukam qanaqa ekan deganlarga mana aka. Polini ko'rsatib qo'ying, balon tushmagan. Poli tiniq ekan, lekin 13 dedingizmi buni? Nech pul bu aka? Nech puldan? 6500 kami bor. Variantga, barterga, bankka. Bankka bor. Bir oyga qo'yib beraman shunchaki. Agar puli kelishib qolsa. Bir oyga ajdangan bor, keyin bank qilib beraveramiz. Nomeringiz hozirga? Hola, siz oqib bor akalar. Hola, sizlar mana sizlarga zalatisti pesochni deb ham, xuddi shundan bor akalar. Bemol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Xudo xolasi kelasi ham muammosi yo'q. Minib ko'rib hayda bo'lursin, deyapti, balonlari yangi ekan. Boy aka, sog' bo'ling. Birinchi bo'ling. Bu chakalar qo'shib qo'yaymi reklamaga? Jon kanali yo, assalom. Assalomu alaykum. Qanday, sizga charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Kimdan bu mashina? Necha buning aka? 2009. Kraskasi qayerda? Kraskasi kapotda bor. Aha. Kapotda bor, bu qanotda bor. 30 soat. Usitir chu usitiri. Usitirini ustola bo'ladi-da, bo'lmasa. O'zingiz xabaringiz yo'qmi aka? Yo'q, men ham 4 yil bo'ldi odam. Mana, aka, ko'ringlar. Motorda rasxot? Yo'q, 1 gram. Xadavoy korobka? Xadavoylar qilib qo'ydim. Xadavoylar qilib qo'ydibdi akamiz. Balonlari mana do'stlar, sizlarga ko'rinishi, holati. Bemalol murojaat qilasizlar. Avtomashina Renault'ning qilamiz, poliglari bor, sedinya chexol, tarpetka kakar, ichki salon, patalki, stoykalari mana sizlarga ko'rinish, tonirovkalar qilingan do'stlarim. Qayerda kaka mashina? Besh ariq ekan akalar. Besh ariqni mashinasi. Balonlari chukam deganlarga mana sizlarga balonlarimiz Star Max orqa tomonga spoilerlar qilib qo'ygan do'stlarim. Temir metan, choq qismlari Mahmudjon aka jonim deganlarga do'stlar va o'ng tomondan ko'rinishlari, holati. Temir metan, polichi deganlarga bolalar murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz.
Aha. Gap yok. Qancha bo'lib pul aka? 5000 kam bor. Variantga berasizmi? Barter bankchi. Pul zaril do'stlar, faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti bozor? Urib ketyapti, ko'ryapsiz. Nomeringiz? Nomerda men yangi qo'ydim. Toping endi. 88200. 22-84 jigarlar telefon qilib olib ketaveramiz. Akalar hozirgina mana mununi obzor qiluvdim. Shunga telefon nomeringizni aytib qo'ysiz bo'ldi aka bunga. 98. Hamma yo'g'ini ko'rsatdim buni. Hamma yo'g'i. Ha, bitta aka bor ekan. Kam yo'q. Pulichi puli. Pul 5.5 kam bor. 5.5 kam bor. Variant barterganchi. Kelishtirib beraveraman. Variantga ham beraverasiz. Ne şu pulu borga variant? Yakırrak. Yakırrak bosa ki variant ki kança ki biraz? 2.5 pulu bosa, koyanı variant adı veriyoruz. Nomeriz? 94'lük, 134, 67, 77. Böyle ki. Arkadaşlar bunu korsattım, bundan aldın gide. Taka bor diyor, nomeri bor, telefon kılıyorlar arkadaşlar. Maslahat qilib olib ketaveramiz. Aka bozor izi versin. Bu ayda yangi qo'rg'on. Gap yo'q. Bu ayda yangi qo'rg'onning mashinasiga. Tinch bo'ling. O'zining egalaridan akalar ko'ringlarchi, Malibu 1 akalar. Kumush svetda, saka diskalari bilan, koreyski kumhu balonlari bilan mashina 200 mingdan oshiq yurgan akalar, 200 ming atrofida to'g'rirog'i. Kraskasi top toza, yili 12, lookbook hamma yo'g'i bor ekan. Bu avtomata bir? Mexanikami? Qani ochib qo'yinchi motorlarini. Metan gazlari bor. Hadavoy, korobka, motor. Hamma yo'q joy-joyda. Hamma yo'q do'stlar, joy-joyda. Mana sizlarga 4-chi pokoleniya metan gazlari bor. Yo'q, bog' yemaydi ekan, bexijolat demoqda. Avtomashina Farg'onani mashinasi. Salonlarini ham hozir sizlarga ko'rsataman. Orqaga tonirovkalar qilib qo'ygan, kojinli chexol, sideniyalar o'tirar edi aka. Ichki salonlari mana do'stlar, afishlar qilingan. Koja sideniya salonlarimiz. Cruise control audio sistemasi, boshqaruv sistemasi 231 ming yurgan. Salon orqa tomonlarini ham ko'ryapsizlar do'stlar, patalki qismlari holati. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib do'stlar, olib ketaverasizlar. Narxi 13 ming dollar ukam kamini qilib beraman demoqda. Minarmonga arzonroq beraman, 100% telefon qilsin, muammosi yo'q, kelishamiz demoqda. Bular akalar xullas mashina olib qo'ygan akalar, shuning uchun pul zarur. Zararga bo'lsa ham sotaman ukam demoqda. Bemalol telefon qilaverasizlar. Ana do'stlar. Murojaat qilinglar. Bozor 12500 qildi. Kelishamiz, ko'rishamiz deyapti. Achchig'i chiqib ketsak, ya, bermaganiga ham beraveraman. Bitta murojaat qilinglar. Kraskasi toza, yurgani 234 ming. O'zlar bahosini berib qo'yasiz. Telefon nomerini aytib qo'ying. 97779697. Bo'ldi. Bermaganingizga beraverasiz, naqd puli bo'lsa. Naqd puli bo'lsa. Tamam, 12500 ga do'stlar, barakasini qilib qo'ydim. Olib ketinglar mana sizlarga. Yana 1-2 so'm nima dedi? Uyoq-buyoq qilsanglar, talassanglar, undan pastiga ham beradi aka. Murojaat qilinglar, like bosib qo'yishdan chiqmasin. Akalar kelib qo'yinglar, olib qo'yinglar. To'yib ketdim aka. 2500 dollar kamini qilib beraman deyapti. Shunaqa deyapsizmi? 2500 dollarga kamini qilib beraman deyapti. Kim birinchi kelsa tamom deyapti. Bonuslarini chotki qilib qilib beraman deyapti. Avtomashina 99-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. 99-yilgi Damas 1. Damas 1 qadrini Damas 1 mingan biladi do'stlar. Max tur degan balonlar do'stlar. Bemalol yuraverasizlar. Gap so'z yo'q. Propan akar, propan. Benzinga yurishi pod vopros, lekin propan ukam uchadi deyapti, muammosi yo'q. Salonlarimizni ko'ryapsizlar do'stlar. Bir qator puliga yarasha akalar, ichki salon patalki haqiqiy pul topar, oila tebratar, qiz chiqarar, o'g'lular damas bir akalar. Kelib qo'yinglar, aksiya boshlanib ketdi. Telefon nomeri nechida? Hey! Ortaga gapiring, qani. Hey! 90lik. 90lik. Aha. 540. 540, 540. 1.53. 91 53 ekan akalar. Bemalol telefon qilasizlar, skidkalari bor. Birinchi kelgan odamga polvon akamiz chotki qilib beradi aka. Like bosib Damas mingan ekan bratlarga jo'natib qo'yinglar. Bo'ldi, gap yo'q, bozoringiz bersin. Jigarlar, like gumbillatinglar. Nexia'ning ikkinchi qismidan ko'rsatyapman sizlarga. 2009-yil ishlab chiqarilgan ushbu avtomashina rangi oppoq, kraskasi bor ukam deyapti. 40-50% kraskan. Luks konditsioner ekan akalar avtomashina mana. Qayerdagi mashina aka? Oldinchi. Oldin shahardagi bo'lgan, hozir iz bosganniki ekan akalar. Salonlarimiz Lux Salon, Linonim, Bolik, Lasetti Rol. Mana avtomashinaning ichki holatlari, patalki qismlari do'stlar. Stokarimiz ko'ryapsizlar, tonirovkalar qilingan.
bemalol murojaat qilasizlar. Bu tomondan ham ko'rinishlari, holatlari, akalarim. Eshiklarini ham ko'rib turibsizlar. Xo'p. Va mana do'stlar, balon qismlari xudo xolosa keyin chiroyli qilib beraman deb. Oldi balon yangi ikkitasi deyapti akalar. Ochiq. Yurgani qancha dedingiz? 380 ming. 380 ming yurgan. Motor gibrid motor so'ng sakalar. Bunga rasot yo'q. Hadavoy korobkachi. Manochi mana aka. Almashdi anaqa yechilgan. Usitari yechilgan do'stlar. Motor hadavoylari yaxshi, rasot umuman yo'q ekan demoqda. Kelib, ko'rib, dokumentlarini tekshirib akalar, bemalol sharoitga qarab olaverasizlar mashinani. Mana orqa tomonlari, ko'rinishlari, holatlari akalarim. Nech pul bu? 5000. Variant qachi variantga? Bank qilib beramiz, varianti yo'q. Barter yo'llari? Kelishaveramiz akalar. Bozor qancha qilyapti bozor? 4300 4400 qilyapti, berilmadi. Telefon nomeringiz aka? 5090lik. 90lik. 182. 182. 22. 92. Bozoringiz bersin. Mayli. Bu damazam sotilibdi-yu aka, menimcha. Men bilmadim. Bu chakalar kimdan? Qo'shbek aka. Assalomu alaykum. Yili nechchi? 9 ekan. Kraskasi qayerda aka buni? 6 kilo, nariga 2 ta eshigida do'stlar. Novot rang deb qo'yadi ko'pchilik. Mana sizlarga avtomashina. 1.6 aka bu. 1.6 akalar, bez gidravlik ekan. Salonlar prosto. Usitirlari yechilmaganmi aka? Yo'q. Usitirlari yechilmagan, salonlari prosto. Motorda rasxod, xadavoy, korobka. Hamma yo'q huzur. Do'stlar, chotki. Mashina mana sizlarga balonlar ekan deganlarga. Balon qismlarini ham ko'rinishlari do'stlar, avtomashina u tomondan ko'rinishlari. Murojaat qilasizlar. Nonu, chexol, stoyka, ichki salon, orqa tomon do'stlar, holat ko'rinishlar. Bemalol telefon qilinglar. Va bu tomondan ham mana ukam deganlarga ko'rinishlari, holatlar. Yaxshi. Telefon qilinglar. Orqa tomon akalar. Qani aka? Gazi temir bu buni aka? Koreyski. Koreyski temir balonmi? Qayerdagi bu aka mashina? Biz bosgan. Qancha bu? 5200. Variantchi? Bank. Bank qilib beraveramiz. Buni qancha qildi bozor? Qilyapti. 4.5 pastda berasizmi? Bermaysizmi? Nomeringiz hozirga? Hozir nomer telefon so'rab, bu ham akalar, unisini ham arzonroq beraveramiz demoqda. Arzonlaridan ko'rsatyapman akalar. E'tibor berayotgan bo'lsanglar. Qaymoq rang kimdan akalar? Bizdan dehqonchilik. Qo'shbekmi? O'n aka. Qayerdagi mashina? Paxtaobod. Dehqonchilik 2010-yil ishlab chiqarilgan Paxtaobodda mashinasi. Kraska qayerdagi? Kirilov bilan eshikda. Mo kapot uchida bor. Kirilov bilan eshikda va kapotni uchida bor deyapti. Mana yerda. Keyin Mettami. Uchida deyildi. Yurgani qancha buni aka? 390 ga borib. Motorlari yaxshimi? Motor hadavoylari zo'r akalar. Benzin gaz yuraveradi. Benzin gaz akalar yuradi. Prostoy gidravlik. Aha. Qayerdagi mashina? Tunga zum degan balonlar yangi ekan do'stlar. Linonim, polik, sidinchi hol, bar, ana salon qismlari, patalki. Stoykalar ukam deganlarga tonirovkalar ko'ryapsizlar. Holatini. O'zini egasidan ekan akalar, Paxtaobod. Ha. Ko'rib bo'lasizlar. Orqa tomonichi Mahmudjon ukam deganlarga. Pollari ukam deganlarga, ana sizlarga pollari. Pul qancha buni? Variant chaki? Bozor qancha qildi? 5000. Qancha yurganingiz buni? 5000 deb usizda qilyaptikan, bermayapti-ku 390 ming yurgan akalar, 2010 kraskasi ketta joyda. Avtomashina 1.6 akalar. Mana ko'rinishi. Nomeringiz aka? 93lik. 93lik. 242. 242. 28. 28. 87. 87. Jigarlar ketdi uje. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar, sharoitga qarab akalar albatta telefon qilinglar. Aka tinch bo'ling. Nechuni laki? Kraskachi. Ana ustitir, chusitir. Ustitir o'ziniki. Yechilganmi? O'ziniki bo'lsa kerak, o'ziniki.
o'zini kini yechib turganini qo'yib qo'yishyapti-da, shuning uchun so'rayapman. Xabaringiz yo'q xullas. Tekshirtirib olaverasizlar akalar, polni kraska mashina, 1.6 motor, yurgan aka 779 779 ming. Motor, xadavoy, korobka. Qanaqa? Oladi, xudo xolasa, minadi demoqda. Hammasini so'rasamiz. Zo'r ekam deyapti. Dokumenti ham zo'r. Dokumentlari ham do'stlar, chotki dokumentalni. Telefon qilinglar asa mashinaga. Puli yengil. Orqasini ko'raylikchi. Aha. Damas kunda sakalmaymi? Yo, hozir damas olmayapman. Damaki, damas 1.5 soatdan keyin boshlayman. Boshlaysizmi? Ha, brat, nima gap? Bo'ldi, bo'ldi, hozir. Hozir, brat. Toklar ukam deganlarga ko'ringlar holatlarini. Soluvchi deganlarga do'stlar, pol qismlari. Nechta pul endi shep bu? 4.5 kam bor. Variantga berasiz. Barter bankchi. Bankka bo'laveradi. Bozor qancha qildi bozor? To'rni pastda berasizmi? Atrofida gaplashamiz. Atrofida gaplashamiz. Nomerni ayting aka. 88li. 171. 9100. 9100. Jigarlar telefon qilib olib ketaverasizlar. Aka bozorlar bersin. Sal bo'ylar. Bepul sizga. Nechi yili? 96. Qoching. 96 akalar yili. Oppoq buferi qorasidan. Tramblyor motor. Kaltay qanaqa aka? Old orqa butun. Obshiy kraska. Polni kraska, old orqa butun. Sitlar yechilmagan-a? Motor rasvodchi. Xadavoy korobkalar qanaqa? Xadavoylari joy-joyda, motorda rasvodlari yo'q do'stlar. Palonlarimiz sizlarga ko'rinishi holati. Murojaat qilasizlar akajonlarim, bemalol telefon qilinglar. Usitlari yechilmagan aka. Usitlari do'stlarim yechilmagan avtomashina. Mana ko'rishar mumkin, linonim qilamiz, poliklari bor. Ichki salon, sideniya, tarpetka, holat, patalki do'stlar. Stoklar ukam deganlarga stok qismlari ko'raveringlar. Qayerdagi aka mashina? Asakaniki. O'z nomingizda. Asakani mashinasi akalar. Bemalol murojaat qilinglar. Orqa tomon ukam deganlarga choklarini ko'ringlar do'stlar. Va bu tomonga mana ko'rinishi. Qancha aka buni narxi? 38 deyapti. Variantga berasizmi? Variantga bera olmayman. Barter bankchi. Banki yo'q. Banki yo'q. Bozor qancha qildi buni? Bozor 3200 qilyapti. 3200 qilyapti akalar, berilmayapti. 90 6 yil ekan akalar. Aka, bozoringizni bersin. Telefon qilinglar akalar. Nomeringiz nechchi edi? 33li. 133 133 1502. 133 1502 akalar. 33 kodi bilan murojaat qilib olib ketamiz. Boy aka, buchi. 2900. Kraska qanaqa? Kraska 30% bor. Qayerdagi mashina? Bulo mashina. Yurgani chi? Yurgani 350. 350 3000 yurgan, 30% kraskasi bor, 2009-yil ishlab chiqarilgan. Bulo mashinaki ekan do'stlar, mashina. Telefon qilasizlar, nomerini qoldirib qo'yaman mana o'zining egalaridan akajonlarim. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Motorlari Mahmudjon deganlarga ancha-muncha shpaklovkalar bor ekan. Son Stramblyor motor do'stlar. Mana sizlarga qadramlarni ko'rayapsizlar, metan gazlari bor do'stlar. Bu mashina bez gidravlika, salon prosto ekan. Sitri qanaqa aka, sitri? Yechilmaganmi? Yechilmagan. Yechilmagan bo'lsa kerak. Kelavering, kelavering, qo'yib qo'ying, olib qo'yamiz. Motorlari joy-joyda, yoqpoq yemaydi. Hadoda korobkalar joy-joyda. O'zlarining egalaridan. Akalar. Salon, holat, stoyka do'stlar, ko'ringlar. Holati. Orqa tomon tushgan. Orqa ochilami? Akalar ko'ringlar mana, stoklarining ham holatlari. Pollar ukam deganlarga damkrat, temir metan, chok qismlari. Nech pul bu? 5000. Variant qachi? Do'stlar, 5500 kam bor. Bozor qancha qilyapti? 5 qilyapti. 5 ga bermayapsiz. 5 qilibdi bozor, berilmadi. Telefon nomeringiz qancha ekan, nechchi? 94 793 1779. To'g'riga bozoringiz bersin. Molim bor, qo'yim bor, sotib beraman deganlarga beraverasizmi?
Beraveramiz, ajdani yo'llari bor do'stlar, bir oygacha telefon qilib olib ketaverasizlar. Gap yo'q. Buni nima balo? Dengfongmi, buni nasami? Xullas, Damas 6 deydi buni. Uni ham adeni video qilaman akalar. Bu chaqa qo'shib qo'y reklamaga? Bilmayman uchun. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi, hoji aka? Kimdan bo'lsin? Hoji aka qo'shayim, qo'shmayim? Naqdga, variantga. Bo'ldi, xo'p. Gap yo'q. Hop, pop, pop, pop. Bu chakalar qo'yib qo'yayim reklamaga. Reklama qilib qo'yaymi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tekin aka sizga. Necha buni? 98. Nimaga deydi? Chunki buni qarang, oz ekanda bozorda, qizil rang, aytingchi. 98 kraska qayerda? Kraskasi bor, 20%. Qayerda aka mashina? Qo'qondan. Qo'qondan keldingizmi siz? Ashadan olib kelgansiz. Eshitdinglar do'stlar, Qo'qonda mashinasi, endi dokumentini notarisi sanashga gaplashaverasizlar, muammo emas, 98-yil ishlab chiqarilgan. Qizilidan so'ragan biratlarga mana mahallada bitta bo'lib qizartirib yuraverasizlar akalar. Tak. Sons tramblyor motor. Aka, u sitrlari o'zinikimi? Yechilmagani? Motor xadavoy korobkachi. Motor xadavoy korobkalari ham zo'r do'stlar, u sitrlari yechilmagan. Balonlari mana sizlarga holat ko'rinishlari do'stlar avtomashinalari. Inovkalar qilingan orqaga va salon ukam deganlarga salon qismlari. Stokalarini ko'rinish do'stlar, sizning ichki xol, bar, tarpetka, magnitofon, ichki salon, patalki qismlari bemalol murojaat qilasiz akajonlarim. Telefon qilib aloqaga chiqib ketaverasizlar. Hamda avtomashinaning bu tomonidan salonlari. Kelishtirib, ukam chiroyli qilib beraman, deyapti. Bagajlari, akalar. Legenda da bular, ey. Legendalar akalar. Qaydi da bular, ey. Bo'lgan. Pol ukam deganlarga mana sizga poli. Narxi qancha buni, boy aka? 4200 kam bor. Variantgachi? Variantga. Necha pul borga berasiz variantga bosh to'lov? 2500 bo'lsa variantini gaplashamiz. Nomeringiz? 99 lik. 647 39 96. Bozor qancha qildi aka buni? 3.5 qildi do'stlar, bozor berilmadi. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana sizlarga avtomashina. Sharoitga qarab agar murojaat qilaverasizlar. Avtomashina Andijon mashina bozori turibdi. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasin jigarlar. 93 ming yurgan bratishka deyapti. Yil 2014. Kapotda Krilloda kraskasi bor ekan. Tinchmisiz aka? Oppoqqina sizlarga Next 2. Ko'ringlar chakalar. Yurgani o'ziniki aka? Tekshirtirib olishyorsizmi? Tekshirtirib akalar, notarisa pul sanaverasizlar. Motor Sons Gibrid. Lekin bir pasda kraska qilib qo'ygan ekanda, o'z qichanchi yurmagan 93 ming yurgan kraska qilib qo'ygan ekan. Toza bo'lganda nur ustiga alo nur bo'lardi. Sons Gibrid konditsionerlari bor. Ustitirlari o'ziniki aka, ustitirlari? Balonlari ana sari ko'rinish. Motor xadavoy korobka. Hamma yo'qiga javob. Qochiq ekan. Qayerdagi mashina aka? Andijondagi nima izboskan? Izboskanning mashinasi. Salonlarimiz do'stlar, ko'rinishi. Stokalarini ham ko'ryapsizlar, tandirovkar qilingan do'stlar. Keyin orqada mana qancha joy. Salonlari mana ko'rinish holati. 93 ming yurgan. Narxi 7200 dollar ukam deyapti. Balonlari, zapaskalari, pol qismlari, chok do'stlar, o'ng tomondan ana sira ko'rinish. Narxi 7200. Variantga berasizmi? Barter bankchi. Faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti? Ha? 67. Hammasi chiqib bo'ldi aka. 60? 7. 7 qildi bozor a? Bo'laveradi aka. Telefon nomeringiz? 88 lik. 770-27. Variant barter banklarchi. Ma'lum bor, qo'yim bor, sotib o'zamanlarchi. 5-10 kunga ajdani yo'llariga do'stlar gaplashaveramiz, murojaat qilib olib ketaverasiz. Mana sizlarga yana bitta Next 2. Mokrisi bor, mokrisi. Yili nechchi edi buni aka? Ha? Olaveraman, nima farqi bor? Tekin bo'lsa sizdan pul so'rayapman. Sotib olsangiz bo'ldi. Nech pul bu? Chiqmayapti-ku video. Nech pul bu? Chiqadi aka, siz prosta ko'rishni bilmayapsiz-da. Mashina bozordan chiqmaydi-ku aka. Mahmudjon degan kanalni qidirsiz, keyin chiqadi.
Ha, aşinge kirin ya ki. Videolar degen böyle mi var? Ona videolar, aşinden kıdırasın ya ki. Hop dostlar, devam etmemiz. Mete yine bir de mukri borakken bir de kursat yaslar ki. Mukrisiden. Boyaka bu çi? Ne çiyle? 14 ya ki. Kras ki? Kras 10 faiz. Yürgen ne çi? 360 milyon. 360 milyon yürgen, 2014, 10 faiz kras ki borakeler. Kayır kayır ne borakken? Aldı. Aldı kapıttı, halas mı? Bu sitirleri özünü kim? Tegilme gene? Motor hadavoyları çi? Dokument öz namizdi. Motor hadavoyları zor dostlar. Balonlarımız Nexin. Akar. Hafta maşina anasarı korunuşu. Halatı değil mi? Ol müracaat kılıp. Hop getebilirsizler. Hibrit motor. Bu sitirlerini kurutursuzlar. Halatı benzin, gaz yürürlerdi dostlar. Bagajını basıp oyun çekin. Tanrof kayar dostlarım kılıngan. Ve bu tamamen anasarı korunuşu halatı. Total ki kısımlar. Eşiklerimizi hem kurutursuzlar. Tanrofka. Ve ana sarga çoklari. Murojaat qilamiz do'stlar, tomonidan ko'rinishi temir metan. Oke. Vov. Ana sarga ko'rinishi holati. Aka, odamlarni tasvirga tushirish mumkin emas bizda. Shtrafi bor. Necha pul bu, aka? 7200 kam bor deyapti. Variantga berasizmi? Barter bankchi. Barter. Variantga yo'q do'stlar, barter bor Cobalt'ga plus minusini gaplashamiz. Bozor qancha qildi, aka, bozor? Telefon numarası. Qayerdaki diz maşinanı? Ha? Qayerdaki maşina? Anjon mı? Anjon. 90. Aha. 203. Aha. 38 77. Aka bozoringiz bersin. Akalar telefon qilamiz, hozirgi nomerga murojaat qilsangiz, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Bosingizlar. Avak sotildimi bu? Ne shul bo'ldi avak bu? Ana gördüler mi? Adamlar hakiki yüz açılar şuna kadar. Numara nesle koydular 783. Tak, akalar Andijon maşına bozordamız. Kurur aslar. Hazır. Nema nemalardan kurtulama. Hemasını komentariyada yazıp kaldırır aslar akalar. Bunu aldığın videolarda. Ötken sefer iki tane ikisi kurtutken ben. Lasetti, Gentra'yı kurtutudum. Şimdi bundan bir ağa sizler sonra kendinden bir katar cigarlar kurtutup otamız. Yani şurada ki Lada Priora'ya kızıkkan bratlarımız gelir. 2008'in içinde işler çıkarken Rassiski maşını. Lükünü özü unutken misler ki? Maşın diye olun yanıken akar hafta maşını görüşürüm okul. Sakka diskeler ablan. O nokta zar racing eken. Tanrı of kar kılın gen. Öğe tokeler. Kraske kadar bu ki? Kraske bezeke sepilgen. Bezeke sepilgen. Yürgen iç yürgen. 200 bin kadar borib qopdi. Lada Priora, 10 ta GM'den bitti Lada yaxshi deganlarga. Nima deysiz? Monitorlari dostlar sensor ekan. Ko'rayotgan misizlar looklari, ko'rinishi, holati. Yo'q, qo'ymayman. Hozir nima dedingiz? Qo'ymayman dedingiz-ku? Yo, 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 foiz ketdi u joyga. Yigit so'zdan arslon izidan. Puli qancha buni? 5300 kam bor. Assalomu alaykum. Variantga berasizmi? Variant yo'q, naqqa bo'lsa 5 pastda beraveraman. Bozor qancha qilyapti? 4700 so'm juma kuni. 4700 qipta agar juma kuni berilmayapti. Qayerdagi o'z mashinaki? O'zniki. Bo'z tumani ekan agar murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Telefon nomeringiz? 94lik. 258 85 27. Bo'laveradi aka, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Xo'z qo'yib qo'yaman. Ashini aytib qo'ying, no? Portlatadigan bitta Cobalt bor-da. Qayerda aka bu? U yerda. Bunaqasi yo'q. Bir chekkadan chiqityapti. Bo'l. Yili necha aka buni? 2006. Nima dedingiz xullas? Ha, namang. Aha. Sotilgandan, yuborgandan, bu yo'lda qoldi. Aha. Aha. Sotilgandan. Ha. Dagor telefonda qilibdilar. Ha, dagor qilib pulni olib, nima qilib, 10 kunda berdi, variant nima qilib, variant shuni dehqon deb. Aha. Foydalanmasdan. Aha. Aha. Dehqonchasi. Ha. Ular hisob chiqmay qoldimi yo nima bo'ldi? Boshni yoqmayapti. Bitta mo'yin kimdir nima qilganmi? Aynitganda, короче, men pulga oldim desa, yo'qadi deganda. Yili necha aka buni xullas? Qayerda kedi mashina? Chinobod. Yili do'stlar 2006 Chinobodning mashinasi, motor 1.5 motor. Ana sizlarga gidravlika, podramiklarni ham ko'rib turibsizlar holatini. Gazlari bor akalar. Usitir qanaqa aka? Usitir yetilgan o'zining. Qayerlarga sotdingiz? Buni Namanganda
Yaklaşık 4 numara falan. Ha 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 ha. Üstüne geçilip koydu. Balonlar arasında. Propangem reduktörleri tayyor. Balonu koyup koysa bu oldu. Linonun kılıngan, polik taşlangan, çihul, bar, salon, patolog dostlar. Stoykalarımız ukem degenlerge görüyorlar holatlarını. Maşına sijit bugün ukem de yaptı. Bagajda ham bosib qo'ying chaqa. Hop, akalarim, orqa tomon bagajlarni ham hozir ko'rsataman sizlarga. Mana, choy qismlari deganlarga choy qismlari. Aha. Orqalari do'stlar, pechat. Choklari. Bemol murojaat qilasizlar. Pul qancha buni? 4200 realni oladigan bo'lsa. Aha. Dadaliga dadal shuni beramiz. 4200. Aytdim-siz, shunday. Neç bir göz baraka kılıyordunuz onunla? 39 yaşında ne baraka kılıyordunuz? Vermezsin mi 39 yaşında? Ver oran mı? Ver oran. Telefon numarı da atayım. Yeni ne çekeyim bunu? 93'lü. 170. Aha. 34-33. Akiler 3900 ge barakası bor. Telefon klaslar. Real oladiyonlar yaşlayıp öyle yapıyorum. Yok ki de üyge keyler. Maşinanın üstüde gelip aşağı kötü orasılar. Hake bazarı izlersin. Sağ olun. Hop. O'zimiz akalardan akalar, obunachilardan 19-yil ishlab chiqarilgan metan gazlari bor. Kraska tozayami aka yo? Qayerda petnosi bor? Orqa kirilom eshikda. Orqa kirilom eshikda petnosi bor. Qayerdagi mashina aka bu? Baliqchi. Ashayda. Baliqchi. Aha. Bo'lish kerak. Bo'lish kerak, a? Ha, xolasi kimi? Ha. Nomlarida o'zini. Ha. O'zlarining nomida yurgani qancha aka buni? 107000 yurgan do'stlar, xolani nomida muammo emas. Pollar ukam deganlarga pol qismlari. Avtomashina salonlari ukam deganlarga. Ana 7 da polik do'stlar, ichki salon holati. Texnik holatini so'ramay qo'ray ekan. Bexijolatmi? Qayerdagi mashina? Baliqchi. Siz ham birgami? Nech pul bu aka? 1200 kami bor. Variantga berasizmi? Barter bank. Barter ko'p bo'ladi. Razizat. Yaxshi. Bozor qancha qilyapti buni? Bozor narx, narxiga yo'q. Bitta mana xaloqa turib qoldik, narxiga bora olmaganimizga. Nomeringiz aka? 97lik 706 93 nomli. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar telefon qilamiz, egalaridan olib ketaverasizlar. Buzuk 16, o'zidan farzat 15. Kraskasi qanaqa? 141000 yurgan do'stlar. Mashkir bo'ldi, kraska bor. Dokumentlar, dokumentlar ham yo'q, dokumentlar ne aka? Oldi orqa ochiq ekan. Rasmigacha ko'rsatamiz, rasmlari ham bor do'stlar, balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi holati. Bemol murojaat qilaverasizlar aka. Avtomashina 1.6 motor, konditsionerlari bor do'stlar, podraniklarni ham ko'rsatib holati. Bemol murojaat qilinglar akalar. Hop, hop, hop. Rasxodlar yo'q aka. Ha, mash kraskasi. Mash akalar ko'rayotgan bo'lsizlar, kraskasi. Sizlar o'zingizlarga ham ko'rsatib qo'yaman. Qayerdagi mashina bu aka? Asakaniki. Asakaning mashinasi. Motor hadovlari yaxshimi? Zo'r. Rasxodi yo'q, benzinga yuradi. Motor hadovlari zo'r, rasxodlari yo'q. Benzinga do'stlar yuradi. Orqa tomon ukam deganlarga, ana sizlarga. Choklari, poli chukam deganlarga. Ola akalarimiz, bemol murojaat qilinglar akalarimiz. Albatta tekshirtirib, ko'rsatib, motorlarni hamma yo'lini chatki qilib, keyin murojaat qilinglar. Chiroyli qilib ukam beraman demoqda. Boy aka qancha bu? 7.5 ni o'tib beraman. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga bizga pul zarur, sotish kerak. Bozor qancha qildi? Bozor. Bozor endi jitti 7000 yurdi. Bo'ldi aka. Nomerni ayting. 93'li. Aha. 691. Aha. 1625. Bo'ldi aka, sağ bo'ling. Yeli yangisidan degan biratlarga akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Jigarlar, Nexia 3 ko'rsatyapman sizlarga. Ko'pchilik so'ragandi mana Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3 hammasidan akalar 2019-yil ishlab chiqarilgan ekan, 192000 yurgan, paysasi 2. Kraskasi do'stlar toza ekan, avtomat korobka. Toza deb qo'yibsizlar. Qayerda aka, metida bor. Mana shu yerda akalar bor ekan. Yurgan 192000 aka ish qilib. 192000 akalar, faqat naqd ko'kam beraman deyapti. Mana sizlarga metan gazlari bor. Texnik holati yaxshimi aka?
Dokumentlar öz nomingizda. Oldu. Bo'lsa bitta ko'rsatib beray abi listovkalarini. Ha, sizlarga avtomashina. Qayerda aka mashina? Ha? Shahrixonning mashinasi do'stlarim, mashina. 192 ming yurgan ekan. Salonlari cho'kam deganlarga. Mana salonlar. O'xshaganim yo'q aka. Bizga shunaqa ko'rinayotganlar, qandaysiz? O'zingiz. Okama. Salonlar ukam deganlarga. Ko'ringlar. Variant mı aka yo barter mi bank mi qaysi biri? Bankga beraveramiz. Bankga ham gaplashaveramiz, atak variantga kelisha olmaymiz aka-na. Bozor qancha qilyapti aka buni? 98. Nomeringiz? O'shni yaqinlashib ko'ringlar. 94 177 7969 559 0559 aka. Murojaat qilib olib ketaveramiz. Hop aka. Gapirgisi kelmaydi aka endi. Bu kimda? Sizdanmi aka? Qo'shib qo'yaymi buni? Necha yili? Kraska qayerda? GCV svetdan zakaz qilganlarga 11. Qayerda aka? Ikkala kirilarda. Yurganichi? 500 ming yurgan motor sons gibrid. Metan gazlari bor. Draga aka, Antspress, Padranik. Akalarim. Aka u sitir qanaqa sitir? Bir tomoni yechilgan ekan-a? Buchi bu. Bu tomonini bilmayman, ustiga ko'rsatasiz akalar. Rasxoti bormi? Hadavoy karobkalar. Javob aka mashinaga, xudo xolasi, behijolat. Balonlar ukam deganlarga balon qismlarini ko'ringlar akalarim. Avtomashinani. Hop, salonlar chukam deganlarga ana sarga salonlarimiz. Orqa tomon, patalki. Stoykalar do'stlarim. Murojaat qilasizlar. Avtomashina bu tomondan mana sarga ko'rinishlari, holatlari. Eshiklarimiz do'stlar. Balonlar endi ana ko'ryapsiz. Heliga yarasha. Bo'y aka bosingchi. Nexa 2 akalar, eng ko'p like yig'yapti kanalimizga. Shuning uchun ko'proq ko'rsatyapman. Choklar ukam deganlarga mana bir qator bahosini beringlar akalar. Nech pul bu aka? Variantga, barterga 5,5 ming kam bor. Variant barter kelisha olmaymiz. Bozor qancha qildi? 5 pasga berasizmi? Bilmadim. Nomeringiz aka? 97-272-33-10. Bo'ldi. Akalar murojaat qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz sizlarga. Bemol telefon qilaverasizlar. Nexi 2 so'ragan bratlarga. Like tugun billatsizlar yetadi akalar. Bizga shu motivatsiya bo'lib videolarni bang bum bum banglatamiz. Nexi 1 turibdi men yerda. Bu tushib qo'shib qo'yar reklamaga. Nechi yili? 2006. Kraskachi. Kraskasi eshikda ozgina bor. Qayerdagi mashina? Qurontida. Ikkita eshikdami yoki bitta eshikdami? Bitta eshikda. 2006 bitta eshikda do'stlar, kraskasi ozgina bor. Balon qurasizlar, akajonlarim. Oldi tomonlari Mahmudjon deganlarga, ana sizlarga do'stlar oldi tomonlardan holatlari. Va mana jigarlar. Bemal murojaat qilaverasizlar. Avtomashina xudo xolasi behijolat ukam demoqda. Motorlarimiz 1.5 motor gazlari bor akalar, gidravlika, padranik. Usitir chaki usitiri. O'z nomingizda mashina. Usitirlari yechilmagan radnoy o'zlari nomida akalar. Balonlar ukam deganlarga mana sizlarga balon qismlari. Avtomashina saloni ukam deganlarga salonlarimizni ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Ichki salon, orqa tomon, patalki. Stoykalar ukam deganlarga bemalol ko'ringlar. Holatini. Va bu tomondan ukam deganlarga ko'rib bahosini berasizlar. Yaxshi. Necha pul bu boy aka? 5,5. Variantga, barterga, bankka. Bo'laveradi. Variantga necha pulga berasiz? Kelishamiz. Maslahat qilamiz, variantini ham do'stlar. Kelishamiz deb qo'ysangiz 1000 dollar pulim bor deb telefon qilishaveradi, bo'laveradi. Bo'laveradi. 800 dollar desach. Oxiri akalar 1000 dollarga mana sizlarga Andijon mashina bozorida. Variantlar xudo xolasi ko'payadi. Buni oldingi videoda ham ko'rsatganman aka. Nomerni ayting aka. 93lik. 93lik. 887. 887. 3555. 3555. Bozor qildimi, qilmadimi? Qilyapti. Qancha qilyapti? 4600. 4600 qilib berilmadi. Aka bozoringiz bersin. Jigarlar telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketinglar. Yo'qda aka, rossiyski mashina qilmayman-da.
Maşa et yürüptü menge okşagen bollar. Haşlar kele ahoz. Sizler daha mı bu? Ne çi bu neyle ki? 2010. Keras kes kayırdı. İkala kirilo'da kapotta bor dostlar. Yürgeni kaç ki? 440 min yürgen. Hafta maşini. Padravniklerini koruyorlar akeler. Motor 1.6. Gidralı kesip bor. Aha. Aha. Oho. Balonlar bu kem digenler gibi nasıl sergi balonlarını halatı. Rasotu bağlı motorda? Rasotu yok. Kayırdı ki maşına ki? Pahtabot. Motor xadavoy hamma yo'lga javobi. Hamma yo'lga javob do'stlar, dokumentalni hammasi salonlarimiz mana sizlarga. Linonum, polik, chexol, bar, torpeda, magnitofon, ichki salon. Stoykalarimiz do'stlar, tonirovkalar qilingan va bu tomondan ukam deganlarga ko'rinishlari holat. Bosingchi. 21 beramiz, dard beramiz kerak. Birovdan azobat Ön tamamdan ökem diyenlere görmüşler. Çap tamamdan. Ne deyiz? Uşap durayım Berat, uşap durayım. Bunu kanaka geldi. Monsturma yaptım. Soğuk kural masumuş kılı. Negatifler, maşinden yeysen ayıtıp koyuyor. Lişnik yap yapırışma, kemin tarihden. Rostik, yaman köy bir azışlattı kemin tarihden. Aki ya telefonunuzu bir azayın. Bu masa pazarga kelin, şun çeminde husumatiz bu sadisin. Ya numarını yazmıyordu. Rostdan tegganmiş qilib yo talpa palpa ganmi nima? Mana bunday tushib ketdi. Bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l, qancha bu? 58 rami bor deyapmiz. Variantga berasizmi? Mana mashinamiz yotibdi. Nima mashinamiz? Yo'q, nomerda 93 277 34 34. Bozoringiz bersin aka. Qildimi bozor? Endi aka. Hop. O'zining egalaridan mashina olyapman, faqat naqdga deyapti akalar. Next 3000 Cobalt'mi bo'lsa plus minusini gaplashib ko'ramiz. Murojaat qilasizlar hozirgi nomerga akalar. Bosingizlar like. 2013 ekan akalar bu. Sons gibrid motor. Lux. Padravniklari mana. Gazlarini ko'ryapsizlar. Kraska qayerda aka? Kirillada, bitta kirillada yarimta bor. Bitta kirillada yarimta bor. Sapachok eshik tagilariga sepilgan. Sapachok eshikni tagilariga sepilgan. Motor xadavoy korobkalar. Hamma yo'q huzur, motorlar qilingan. Hamma yo'q huzur do'stlar, motorlar qilingan. Salonlarimiz mana sizlarga ko'rish. 400 ming? 400 atrofida. 400 ming yurgan do'stlar. Choklari, stoykalari deganlarga ko'rib qo'yinglar. Maytafon, paytafon, Lacetti degini qo'yib qo'ygan do'stlar. Eshiklarimiz afishibga ko'tarib tushirgan salonlari tonirovkalar qilingan. Va bu tomondan mana ko'rinishi holatlari. Bemol do'stlarim murojaat qilasizlar. Orqa tomoni chukam deganlarga. Bagaj ochilmayapti akalar. Qancha buni narxi aka? 6,5 ming kam bor kelishtirib beramiz. 6,5 ming kam bor kelishtirib beramiz. Variantga, barterga, bankka? Barterga, barterga bor. Aha. Bankka farqli mantora qilib beraman, yetmaganiga desa bor. Bozor qancha qilyapti? Bozor 58 qilyapti. Bo'ldi aka, nariga emizgimi? Nari 10. Kraskasi qanaqa buni aka? Kapot eshigida bor. Yurganichi? 450 ming atrofida. 450 ming atrofida yurgan do'stlar. Buni puli qancha? 5300 kam bor. 5300 kam bor. Akalar, buni ham sharti bir xil. Hozirgi bilan barteri, bankini maslahat qilamiz. Akalar, variant endi bular bermaydi. To'g'ri tushuninglar. Hozir ancha buncha odam variantga bermayapti. Telefon qilasizlar, sharoit qilib olib ketaverasizlar akajonlar. Andijondamiz. Nomerni ayting. 95-lik. 313 313 0045. 0045. Lacetti dili nechi? 10. Puli qancha buni? 7,5 ming atrofida. Kraskachi? 7,5 ming kami bor. 30% kraska bor, ichida o'tmagan avtomat korobka 2-pasi. Avtomat korobka 2-pasi. Narigacha Gentra. Gentra 15-200 ming atrofida navoratlari bor. Shu dili 200. 16 diskelar ko'rdi. Puli qancha buni? 10 ming kami bor. 200 6 ming yurgan. 206 ming yurgan navoratlari bor. Propan gaz 10 ming kami bor do'stlar. Miner va balon. Mana unga chi ruxsat bormi tonirovkaga? Salonlari ana sizlarga. Navorotchini. Navorotchini. Akalar. Ana ichki salon patalkilari. Tonirovka qilib qo'ygan va orqa tomondan ko'rinishi. Bo'ldi aka. Nomerni aytdingizmi?
95'li. 313-0445. 1-2-3-4 Akfa oynalar zor. Hamasını hop ketamiz akar. Bankka, barterga hamasiga bor. Yo'kida naqdga ham optimosi chiroyli qilib beramiz. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Molding tagida kraskasi. 2005 moldingni tagida kraskasi bor. Yurgani qancha aka? Yurgani 800 ming. 800 ming yurgan. Oldi orqa pechatmi? Sütürler özünlük, geçin mi? Mümay kaltaki. Kıyırdı ki maşın haki? Teşhirtleri bol uğra da. 800 bin yürgen dediniz mi? Motorları da. Motorları asot mu mu yok? Hadi bu karabka açın. Hadi bu karabkaları hem yakışı dostlar. Motorları asotları yok. Bagajını hem basın çeki. Salonları dostlar. Anasları korunuşları. Stokları kendi kendilerde. Stokları kendi Antinas işledim ya işlemedim. Çaklarım ona dostlar sizlerdi. Halas. Tamam ben görmüşler. Selamun aleyküm. Ahmet Ege. Kandis. Sağ ol. Sağ ol. Ne oldu Ege? Ege ne çıplı bu? Variant, barter, bank. Bozor kan çakıl ya bozor. Bozor 5 pas soru yaptı. 5 pas soru yaptı, birilme yaptı. Numeriz. 93'lü 686 56 56. Qo'rg'on tepani moshinasi ekan murojaat qilib olib ketaverasizlar.